Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz navbatdagi Master X apparatimizni mijozimizga topshiryapmiz, Ibrohimjonga. Bu kishi bizga o'xshab ustalar bular ham. Xudo xolasi apparatimizni topshirdik. Xo'p, men o'zim ustaman. Shuning special Instagramimizda bizni ko'rgan odamlar bilishadi. Abdulloh akamni o'zlariga bog'lanib 20 kun, ro'parosi 20 kun kutdik bu apparatni kelishini. Zinkar Master X olganmiz. Kaneftalari o'qiyurkan, hamma narsani endi o'rniga bemalol ishlab tursak bo'lar ekan. Bu yerda hamma kerakli simlari, provodalari hammasi shu yerda bor. 2 yillik litsenziyasini tekin qilib berdilar, 1 yillik hop, servis garantiyasi bor ekan. O'zlari ham garantiya berdilar. Keyin bizga o'zi har xil talablar chiqdi. Bizning pulimizni tayyor edi. Va shunday pulni to'lasan, hozir o'zini olib keberaman degan narsa chiqdi. Endi ular ofitsialni qo'lmasizdi, diller emasdi. Spetsialni Abdulloh akam o'zlariga kelib, diller bo'lganliklari uchun o'zlaridan qo'llaridan sotib oldik. Chunki qanaqadir muammo bo'lib qolsa texnika sohasida o'zlariga murojaat qilamiz, o'zlari hal qilib beradi. Keyinchalik o'zlari bilan bog'liq qanaqadir yengillik chiqsa, faqatgina shu apparatlarga keladi. Qo'llar sotib olinganlariga kelmas ekan. Shu taraflarini o'ylagan holatda o'zimizga mana qo'limizga sertifikatlarni ham oldik, apparatlarni ham oldik. Xudo xolasa endi faqatgina buni ishlatish qoldi. Mamnaqa tip emas, apparatlarni ham qilib berdilar, kelishtirilgan arzon narxida. Tavsiya qilamiz usta akalarimizga bemalol kelib, olib ketsa bo'ladi. Xullas, juda ham zo'r, narx zo'r. Narxga ko'pchilik qimmat deb o'ylayapti. Biz ham to'g'risi rasa qiziqdik ustamizga. Ancha muncha joydan qiziqdik, lekin baribir dillerni qo'lidan olganlik yetmasa ekan, chunki nimadir bo'lib qolsa javobgarligi bor ekan. Shu narsasi zo'r ekan, keyin obnovleniyasi kelsa, bularni o'zlari dillerlar, bularni o'zlarini prashivkalari kelar ekan bizga. Juda ham zo'r. 1 yil garantiyasi bor, 2 yil obnovleniyasi bekorda bo'ladi. Bizda hamma servisning xizmatlari mavjud, bemalol murojaat qilasiz. Joyingiz sog' bo'lsin, salomat bo'lasiz.